Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Urganch shahrimda Shumbala Daritala yaqin yerda 4 qavatli domimizni ikkinchi qavatida yangi ta'mirdan chiqqan bir xona sotib olib qo'yiladi. Birgalikda ko'rib o'tamiz. Eshigimiz damir. Yaxshi sifatli eshikdan o'rnatilgan. Giravish прихожий miz bo'ladi. Dvorimizda oshxonasi, санузел i, yon tarafimizda zal. Eshigimiz ham almashgan. 100% обой dan chiqib turibdi. Mo'yish обой lardan urilgan, pardalarimiz qistirilgan, gilamlar do'shalangan. Oyna eshiklarimiz almashgan. Balkon, yon tarafimizda ochiq balkon. Shumbala ko'rinib turibdi bunda. Yon tarafimizda Darital stadion. Bu yerimiz санузел. Suv, gaz, maktab, bog'cha, marshrutlardan muammo yo'q, yurtdoshlar. Кухня ham eshik qo'yilgan ayna. Oynasi almashgan. Bu yerimiz oshxonasi. Bahosini keladigan bo'lsak, yurtdoshlar, 270 million so'm kelishib beriladi. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqaverasizlar. Kvartira, uy joylaringiz bo'lsa sotiladigan pastdagi nomerlarga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelgancha yordam etamiz. Sog' omon bo'linglar, ishlaringiz omad.